Mana do'stlar, kimga kerak bo'lsa, buruchinani sensasi kelishilgan narxda beraveramiz. Mana ko'ringlar, ko'chatlari bor. Mana ko'chatlari. Qishda ham bakini to'kmaydi, ko'ryapsizlar? Jicha rangi o'zgargan xolos. Anga turibdi. Buni cho'pa-cho'p qilsa bo'laveradi. Bu ham bir dekorativ, do'stlar. Videolaringiz manfaatli bo'lsa, layk bosib, do'stlarga uzataverasizlar. Ha. Shamshodning. Mana bu shamshod, простой shamshotimiz. Ha. O'sha bak tagida turibdi. Rangi chiroyli bo'lsin deb nima qilib qo'ygan. O'zi asli buni sovuq urmaydi. Urmaydi, o'zi yana ham chiroyli tursin deb qilingan. Mana siz archalar xohlagan sortlaringdan bor. Sog' bo'linglar, telefon qilasizlar. Mana do'stim, o'tgan yilgiga o'xshab oldim, bu qurimagan. O'sha kitob tozasi deydi buni. Buni bizni tilda saddayam deydi buni. Mana shu. Ko'ryapsiz? Mana hozir kelib olyapman. Siz bilan telefonda gaplashganimdan keyin, do'stim. O'tgan yil ham kelib shu yerda video olib nima qilgan edi, mana tarozda totib nima qilgan, ko'ryapsizmi? Mana ko'ryapsiz? Mana. Mana ular ko'klar, endi bular сосна, do'stim. Bular mana shu toza kitob. Narigisi tuya kompak deydi. Endi tuyadan yaxshirog'i. Mana shular tuya kompak deydi bularni. Bularni nimadan, tuyadan yaxshiroq bo'ladi. Mana shular bular. Uni narigi сосна ni ag'idagi ular shu kitobni ham tozasi, bizni tilda sadda deydi buni. Kitobdan ham tozaroq bo'ladi-da, chiroyliroq bo'ladi. Mana do'stim. Telefon qilarsiz.